بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيك محدث إمام مسلم تابر بلان أيد مثل يوك أولم حديث علم أجن كيرغان الله نين يرده موجزة دي مدخ اتلو أبو عبد الله محمد ابن اسماعيل البخاري نين الجامع الصحيح أسر ده muborak hadislarni o'rganishga qaratilgan imom buxoriy saboqlari ruknidagi ilmiy diniy ma'rifiy turkum ko'rsatuvining navbatdagi yana bir soni efirda vatan nafaqat inson balki butun mavjudot tirik jon uchun o'ziga xos qo'num topadigan maskan vatan din millat elat boylik nasab yosh rang va joy tanlamaydigan chegara bilmas ajoyib bir tuyg'u hisoblanadi inson chinakam baxtni o'z yurtidagina his qila oladi buyuk olim shayx muhammad g'azzoliy rahmatulloh alayh vatanni vasf qilib bashariyat o'z yerini undagi narsalari bilan garchi u hech kim yashamaydigan cho'l bo'lsa ham yaxshi ko'raveradi vatanni sevish qalbga singib ketgan insonni unda bo'lganida xotirjam yiroq ketganida talpinadigan hujum qilinganida asraydigan va kamsitilganida g'azablanadigan qilib qo'yuvchi tuyg'udir deganlar qadrli tomoshabinlar bugungi ko'rsatuvimizda sizlar bilan payg'ambarimiz alayhissalomning yurtga muhabbatlari deb nomlangan mavzuda suhbatlashamiz bunda islom ummati uchun mo'tabar ilm manbalaridan sanaluvchi sahihi buxoriy asarida kelgan hadis sharif bilan yaqindan tanishamiz <laughs> azizlar odatimizga ko'ra o'tgan galgi sabog'imizda sharhlangan hadisni yana bir bor eslab olamiz zero ilm qaytarish va takrorlash hosilasidir marhamat teleekranga e'tibor qaratamiz ibn abbos roziyallohu anhumo aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir ansoriya ayolga biz bilan birga haj qilishingga nima monelik qildi dedilar u bizning suv tashiydigan tuyamiz bor edi uni abu fulon va uning o'g'li minib ketishdi suv tashishimiz uchun bir tuya qoldirishdi dedi u zot alayhissalom ramazon bo'lganida umra qilgin chunki ramazondagi umra haj kabidir dedilar hadisi sharifdan darhaqiqat har bir oyat karima hadis sharif bizlar uchun ilm odob tarbiya va nasihatdir zotan yuqoridagi hadis sharifda umra ibodatining fazilati xosatan ramazonda ado etilgan umraning savobi hajning ajdiga teng ekani haqida so'z bormoqda azizlar endi esa bevosita bugungi mavzuimizga qaytamiz ko'pchilik insonlarga sizningcha vatan nima degan mazmunda savol berilsa odatan aniq va tushunarli tarzda javob olish qiyin kechadi haqiqatan vatan o'zi nima uning asl tarifi bormi keling ushbu savolga javob topishga urinib ko'ramiz bir jamoa insonlar uning fuqaroligini olib xoh u yerda tug'ilgan yoki tug'ilmagan bo'lsin unga mansub bo'lib va unga mehr muhabbat qo'yib mustaqil jamoaviy tarzda yashaydigan o'z chegarasiga ega mamlakatga vatan deb ataladi tarixga nazar soladigan bo'lsak hatto rasul akram alayhissalom va boshqa payg'ambar alayhisalomlar ham o'z vatanlariga nisbatan o'zgacha bir mehr muhabbat qo'yganiga guvoh bo'lamiz allohning haq kalomi bo'lmish qur'oni karimda payg'ambarlarning otasi deya sharaflangan zot ibrohim alayhissalomning o'z diyorlari haqqiga qilgan duolari keltirib o'tiladi bu haqda alloh subhana va taolo baqara surasi bir yuz yigirma oltinchi oyatda ibrohimning robbim buni omonlik yurti qilgin va ahlidan ollohga va qiyomat kuniga iymon keltirganlarni mevalar ila rislantirgin deganni esla deya xitob qilingan ishonchli manbalarda kelishicha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam makkadan madinaga yuzlanib juhfa degan manzilga yetganlarida jabroil alayhissalom tushib ey muhammad tug'ilgan yeringizni sog'inyapsizmi dedi u zot alayhissalom ha dedilar shu paytda de, tazubillaya'ni senga qur'onni farz qilgan zot albatta seni qaytar joyga ya'ni makkaga yana qaytarguvchidir oyati tasalli o'laroq nozil bo'ldi ayni o'sha vaqtda nabiy alayhissalom makka shahrini tashlab chiqqanlariga endigina uch kun bo'lgan edi deyiladi ha azizlar vatan shunday bo'ladi kishi undan sal uzoqlashsa qalbi bezovtalanadi u sari qadam bossa ko'ngli quvonchga to'ladi albatta bu muqaddas tuyg'uni yaratganning o'zi bizga hadya etgan muhtaram teletomoshabinlar endi esa bugungi saboq uchun tanlangan hadis bilan tanishishni boshlaymiz marhamat teleekranga e'tibor qaramiz anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam safardan qaytayotib madina ko'chalarini ko'rgan vaqtlarida tuyalarini tezlatar edilar ot xachir kabi ulovda bo'lsalar unga madinaga bo'lgan muhabbatlaridan uni niqtardilar hadisi sharifdan ha azizlar bugungi hadisimizning rawisi mashhur sahoba payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning xodimlari payg'ambar alayhi assalomning soyasi deb laqablangan baxtli zot anas ibn Malik roziyallohu anhudan bu kishi rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning odatlaridan birini bizga bayon qilyaptilar unga ko'ra rasulimiz sollallohu alayhi vasallam madina munavvaridan tashqariga chiqib yana shaharga qaytib kelayotgan odatlarini eslab aytyaptilarki qachoniki rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinadan tashqariga chiqib yana madina shaharga qaytsalar u kishi minib turgan tuyalarni tezlatardilar va hachrmidi otmidi qaysi ulovda bo'lsada o'sha uluvlarni niqtab tezroq yurishga intilardilar degan mazmundagi hadis demak bu joyda ibn hajar asqaloniy bu hadisda quyidagi ikki narsani alohida urg'u berib bir aytadilar birinchisi rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari vatan tutgan go'zal yurt madina munavvaraga bo'lgan muhabbatlari va sog'inchlari ikkinchisi madina munavvaraning fazli deydilar chunki o'sha boshqa hadis shariflarda rasulimiz sollallohu alayhi vasallam madina munavvariga kelganlarida robbilariga xuddi ibrohim alayhissalom bobolari qilgan duoni takrorlab ey robbim bobom makkai mukarramaga sendan fazlni ya'ni barakani so'ragani kabi men madina munavvariga undan ikki hissa barakani so'rayman degan mazmundagi duolari bor ya'ni makkai mukarramaga alloh taolo bir qancha ne'matlarni muhayyo qilgan va albatta bunga bugun ham har bir inson guvoh ammo qarang rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarining yurtlari bo'lgan yoki vatanlari deb sanalgan madina munavvariga bo'lgan muhabbatlari o'laroq robbilariga duo qilyaptilar ulamolarimiz mana shu duoni zamirida bir haqiqat yotadi u ham bo'lsa shu yurt fuqarosi bo'lgan yoki yurt ahli bo'lgan insonlar vatan menga nima berdi deb emas balkim men vatanimga nima berdim degan sog'inch bilan yashash kerak ekan chunki rasulimiz sollallohu alayhi vasallam madina munavvarga kelganlarida bu zot mana shu yurt uchun ollohdan ikki hissa baraka so'rab duo qilganliklari bunga guvohdur bunga hujjatdur deydilar ha demak bu o'rganayotgan hadisdan har bir inson bir haqiqatni tuyadi u ham bo'lsa o'zi kindik qoni to'kilgan aziz yurti vatanini sevishligi va ardoqlab unga xizmat qilishligi chunki bir haqiqat bor ulamolarimiz aytadilar ba'zi bir tuyg'ular bor bu tuyg'ularni faqatgina yaratgan olloh insonni qalbiga vujudiga o'zi soladi mana shunday tuyg'ulardan biri vatan sog'inchi vatan muhabbati yana bittasi farzandni ota onaga bo'lgan muhabbat chunki tasavvur qiling agar bir chaqaloq ma'lum bir fursat ma'lum bir oydir bir yildir ulg'oydi ana endi sal odam taniydigan darajaga bordi ana endi o'sha paytda o'sha chaqaloq onasinimi yoki otasinimi qo'lida turgan paytda o'sha chaqaloqqa begona bo'lmagan xola yoki tog'a yo amma yo amaki ke bola deb qo'lini cho'zsa nima qiladi albatta otasiga yoki onasini bag'riga qochadi bu nimani ko'rsatadi buni kim o'rgatib qo'ydi o'sha chaqaloq hali hech narsani anglamaydi uni otasi ekanligini ham onasi ekanligini ham deyarli sezmaydi lekin bu hissiyotni alloh taolo o'sha chaqaloqning murga qalbiga o'zi solgan demak xuddi shuningdek inson tug'ilib o'sgan vataniga bo'lgan muhabbat sog'inch hissiyotlarini faqatgina yaratgan egamizning o'zi bandaning qalbiga solgan shuning uchun xalqimizda inson vatan va ota ona tanlolmaydi deydi chunki vatanni ham ota onani ham olloh taqdir qiladi shunday ekan har qancha biz vatanimizni qadrlaylik bu insoniylik jibilliyatimizdagi tabiatimizdagi xilqat va shu bilan birgalikda bizni dinimizda mana shu hissiyotimizdagi qiladigan ishlarimizni ham dinimiz ibodat darajasiga ko'targan biz vatanimizni sog'inishligimiz vatanimizni yaxshi ko'rishligimiz uni himoya qilishligimiz uni ravnaqini ko'rib ko'zimiz quvonishligi uchun tashvish qilishligimiz hamma hammasi banda uchun koni saodat chunki qaysi bir o'lka borki u joy amin ya'ni tinch ekan o'sha joyda fayz bo'ladi baraka bo'ladi zero alloh taolo qur'oni karimda makka mukarramani fazli to'g'risida ya'ni fazilati to'g'risida nozil qilgan oyatlarni birida vahazal baladil amin degan ya'ni mana shu tinch shahar nomiga qasam deb makka shahriga qasam ichgan tasavvur qiling bu makka demadi yoki o'sha qur'onda kelgan bakka yoki boshqa nomlari bilan emas balkim o'sha shaharni nimaligi ulug' bo'ladi shaharning fazli vatanning buyukligi nimasi bilan bo'ladi u joyning tinchligi bilan bo'ladi albatta mana shu tinchlik uchun har qancha jon kuydirish o'sha joyda yashayotgan şey har bir fuqaro yoki har bir insonning muqaddas burchi hisoblanadi shuning uchun ham bizni muqaddas dinimizda mana hajjatil vadoda maxsus o'sha rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni qiyomatgacha keladigan ummatlarga qilgan eng balig ya'ni mukammal nasihatlarida inson o'zini jonini molini or nomusini bola chaqasini himoya qilishligi eng buyuk bir ibodat hatto mana shu yo'lda agar qurbon bo'lsa shahid bo'lishligini bayon qilganlar endi tasavvur qiling mana shunday biz hozir bir hadisda aytilgan jonimiz molimiz ahlimiz saqlanadigan vatanni himoyasi yoki vatanni muhabbati qanchalik ulug' turishini mana shu muborak hadislardan anglab olish qiyin emas shunday ekan rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak odatlari muborak sunnatlari madina munavvaraga juda ham muhabbatlar ulug' bo'lganida hatto mana shu shahardan o'zi tarixdan biz bilamiz siyratdan ko'p eshitganmiz juda ko'p madina munavvarani tark qilmaganlar zarurat nuqtai nazaridan chiqqan bo'lsalarda lekin qaytish paytida madina munavvara shaharni devorlari ko'rinadigan chog'iga kelganlarida tezroq ulovlarni niqtib o'sha shaharga talpinganlarini mana bu hadisdan biz o'rganyapmiz va albatta buni har bir musulmon odam vatanni suyish vatanga muhabbat qo'yish vatanni yaxshi ko'rish bu iymondan ekanligi rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak sunnatlari ekanligini yaxshi anglab olishligi zarur bo'ladi anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi va vasallam ollohim oh, makkaga qilgan barakangning ikki barobarini madinaga qilgin dedilar hadisi sharifdan muhtaram muxlislar biz bilan birga sabog'imizni o'rganayotgan tolibi ilmlarda mavzuga doir savollar bor ekan hozir ularning savollarini eshitib bahola qudrat ularga javob topishga harakat qilamiz ustoz sizningcha haqiqiy yurtparvar vatani va elini suyuvchi inson qanday fazilat va sifatlarga ega bo'lish kerak juda ham o'rinli savol bo'libdi boisi albatta bugungi kunda ideal inson yoki inson o'zini xayolida tasavvurida haligi mukammal shaxs deb qidiradigan hayoliy bir insonlar bo'ladi aslida mana shu narsalar oldinlari qaysidir ma'noda bir ijobiy qahramonlar gavdalangan bo'lsa hozirgi kunda esa bu narsalar juda ham bir insonni tabiatini kir qiladigan darajaga o'tib qolgan chunki xoh u ijtimoiy tarmoq bo'lsin xoh boshqa bir yo'nalishlarda bo'lsin qaysi bir qahramonni olib qarasak unda fazilat emas balkim qabohat yotadi qasos olish o'ti albatta uni kuchliligini ko'rsatish zaiflarni ezish va shunga o'xshagan bir qanaqadir bir holatlar misol uchun mana bugun yoshlar bir o'ziga bir ideal bir ma'noda bir film qidirsa ham yoki bo'lmasa bir qanaqadir bir qahramon qidirganda ham aslida musulmon odamning o'shandak bir qahramoni qo'shtinoishida kim albatta shubhasiz alloh taolo qur'oni karimda laqod kana laku usvatun hasana albatta alloh va oxirat kuniga iymon keltirgan insonlar uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallamda yetarli ibrat namuna bordir degan demak musulmon shaxs uchun yetarli namuna ideal agar mumkin bo'lsa bu so'z ishlatish albatta janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'ladilar ana endi o'sha zot mana shu savolda aytilgandek vatanga bo'lgan muhabbat vatanni yaxshi ko'rishlikda bizga qanday namuna bo'ldilar hatto u zot sharifni o'sha makka mukarramadan chiqib ketayotgan paytdagi aytgan so'zlari mana imomi termiziydan kelgan hadisda yozilib turibdi unda nima deyilgan u zot ey makka ey jonajon vatanim agar seni ahling sendan chiqib ketishga yoki seni tashlab ketishga majbur qilmaganda men aslo seni tark qilmagan bo'lardim degan so'zlarni aytganliklari bir musulmon odamni vatanga bo'lgan muhabbatlari qanchalik bo'lishi mumkinligini ko'rishligimiz mumkin shunday ekan demak biz avvalambor har bir soha har bir yo'nalishda bizga namuna bo'lgan rasulimiz sollallohu alayhi vasallamdan vatan muhabbatini o'rganamiz ustoz donishmand xalqimizda o'zga yurtda sulton bo'lguncha o'z yurtingda cho'pon bo'l, bol degan ajoyib bir naql bor ushbu iborani izohlab bersangiz haqiqatdan ham bu turli mana ulug'larimizni oldingi yashab o'tgan insonlarni hayotlarida bu va bu kabi bir go'zal bir iboralar bor ya'ni vatanga bo'lgan sog'inchlariyu vatanga bo'lgan muhabbatlar o'raroq qalbdan chiqqan nidolar siyrat kitoblarida ibrohim bin adham ya'ni avliyolar sultoni deb ta'riflangan zotni hayotlarida bir ajoyib bir qissalar keladi ibrat uchun bir ikkitasini keltiray u zot bilamiz baliq yurtini vali ahdi bo'ladilaru ammo allohning oshiqligida bu kishi dunyo kezadilar ya'ni o'sha jahon kezadilar va albatta allohni do'stiga aylanadilar ammo bu kishini bitta so'zlari bor menga berilgan sinovlar ichida işte eng og'iri vatan judoligi degan so'zni aytganlar va shu bilan birgalikda bu kishi o'sha judayam bir keksayib o'lim to'shag yotib qolgan paytlarda shayurtga g'ov bostirib keladigan bir holat bo'lgan ekan shunda shogirdlarni chaqirib aytgan ekanlar meni o'sha yurtimni bostirib keladigan g'alamislar ya'ni dushmanlar tarafiga yuzlantiringlar qo'limga kamonni tutqazib qo'yinglar degan ekanlar vaholanki na qo'llari kamon tutadigan hatto o'zlarini o'rindiqlarida masalan yuzlanishga ham madorlari bo'lmaydigan insonni vatanga bo'lgan sadoqatlarini qarang hatto men ulug'larimiz aytadilar bundan bu kishi o'sha vatan himoyasida e, vafot etgan inson shahidlik maqomi topadi albatta bular shahidlarning shahidlari lekin biz aytmoqchi bo'lganimiz demak har bir insonning qalbida jibilli tabiatan vatanga bo'lgan muhabbat bo'lsada lekin bunga mana rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bosh ulug'larimiz namuna bo'lganlar bundan har bir inson o'zini vatanida yashayaptimi şey u haqiqiy ma'noda baxtli inson ustoz inson o'z yurtidan uzoqda ya'ni safarda bo'lgan vaqtlarda ibodatlarni qanday ado qiladi ya'ni dinimizda unga nisbatan qanday yengilliklar bor shu o'rinda rasululimiz sollallohu alayhi vasallamni mashhur hadislari uch insonni duosi ijobat deyilgan birinchisi ota onani farzandga qilgan duosi ikkinchisi mazlumni zolimga qilgan duosi uchinchisi musofirning qilgan duosi endi biz bilamiz ota onani farzandga qilgan duolari va uning maqomi yoki mazlum endi zulmlangan albatta alloh taolo uning yori va madadkori bo'ladi uni ham duosi qabulligiga shubhamiz yo'q ammo musofir odam nima uchun duosi ijobat bo'ladi sababi u odam ham sinovda bo'ladi ya'ni aziz yurti u balkim o'sha musofirchilikdagi holatida o'zini yurtidagi qulayliklarni topmayotgan bo'lishi mumkin yoki undan yaxshi imkoniyatdagi holat bo'lishi mumkin u ahamiyatli emas eng ahamiyatlisi o'zini yurtini tashlab musofir ya'ni shariat belgilab qo'ygan o'sha to'qson kilometrdan uzoqlikka chiqdi demak u odamga Ta alloh taolo shunday bir imkoniyat beryaptiki musofirlik lavozimini beryapti musofir odam endi ba'zi bir ibodatlarni qilishlikda yengillik beriladi u ham bo'lsa o'sha besh vaqt namozdagi to'rt rakatli farz namozlarni qisqartirib qasr qilib ikki rakat qilib o'qish yoki yani ramazon ro'zasini agar mabodo qiyinchilik tug'dirilib qoladigan bo'lsa musofir odam masalan yurtiga qaytib kelgandan keyin ado qilib berishlik yoinki bo'lmasa hatto o'sha musofirchilik yurtida turgan odam o'sha qurbonlik qilishlikka uzrli bo'lib qolsa qilmasligi yoinki hatto o'sha yurtda agarchandiki o'z yurtida boy badavlat bo'lsada lekin musofir yurtida yonida masalan o'sha hamyonida yoki unga yordam beradigan odam bo'lmasa unga hatto zakot mablag'larini olishlikka ruxsat berilganligi bu o'sha musofir inson haqiqatdan ham uzurlik bo'lishligi yoki unga shariatimizda yengillik berilganligiga guvoh bo'lamiz bundan aslida biz o'rganadiganimiz albatta safar ya'ni inson yurtdan uzoqqa chiqishlik bu alloh taoloning imtihoni ekanligini tushunib yetamiz <laughs> azizlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan biz ummatlarga ham tarbiya ham odob sifatida yetib kelgan yuqoridagi hadis sharhi bilan tanishdingiz albatta mazkur hadis sharhini yana davom ettirishimiz mumkin ammo so'zning afzali muxtasaridir endi hadisdan o'rganiladigan odob va nasihatlar ukuniga navbat berib undan so'ng o'zbekiston xalqaro islom akademiyasining talabalaridan sharhlangan hadisni mavzuni qo'llab quvvatlovchi hamda targ'ib etuvchi mulohazalarni birgalikda tinglaymiz hadisdan o'rganiladigan odob va nasihatlar vatan ostonadan boshlanadi vatanni sevmoq iymondandir haqiqiy mo'min yurtga muhabbatli bo'ladi vatanparvarlik ko'proq shiorlarda emas balki amallarda ko'rinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam yurtga muhabbat borasida ummatga namuna bo'ldilar mo'min o'z vatani va xalqiga xiyonat qilmaydi insonlar vatanlarini sevmaganida shaharlar xarob bo'lur edi alloh taolo yurtlarni vatan muhabbati ila obod qilur umar ibn xattob radhiyallohu anhu hozirda ko'pchilik insonlar boshqa yurtlarga borishni u joylardagi taraqqiyot va madaniyatni o'z ko'zi bilan ko'rishni rivojlangan diyorlarda ta'lim olishni istashadi albatta bu ish yaxshi buni hech kim inkor qila olmaydi. chunki hadis shariflardan birida safar qilinglar sog'ayasizlar deya marhamat qilingan hikmatlarda esa xorijga safar qilish mingta <mimk> kitob o'qishga tengdir deyiladi lekin g'arblik olim va faylasuflardan sanalmish jorj santayana insonning oyog'i o'z zaminida tomir otishi zarur ammo uning nigohi butun dunyoni kuzatsin degan ekan hakimlardan biri vatan garchi unda alam va sitamlar ziyoda bo'lsa ham baribir u vatandir g'urbat ya'ni musofirchilik agarda u rivojlangan maskan bo'lsa ham baribir u g'urbatdir degan ekan ha azizlar unutmaylikki odam bolasi har qancha boy badavlat yoki aksincha faqrona hayot kechirmasin chinakam baxtu saodatni o'z vatanidagina his etadi birgina misol keltiramiz shoh va shoir zahiriddin muhammad bobur hazratlari ham hindistondek ulug' bir diyorda ulkan saltanatni barpo etgan bo'lsada umr bo'yi vatan firoqi bilan yashadi hatto ruboiylaridan birida toli yo'qi jonimg'a balolig' bo'ldi har ishniki ayladim xatolig bo'ldi o'z yerni qo'yib hind sori yuzlandim yo rab netayin bu ne yuz qarolig bo'ldi deya o'z kechinmalarini bayon qilgan ekan alloh taolo barchalarimizni o'z vatanida saodat topadigan uning rivojiga munosib hissa qo'shuvchi haqiqiy yurtparvar millatparvar jonkuyar mo'minlardan bo'lishimizni muvaffaq qilsin oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlardan biringiz hajini alo qilsa ahliga qaytishga shoshilsin chunki shunday qilishi ajrini ko'paytiradi dedilar hadisi sharifdan donishmandlar inson ota onasini qanchalik yaxshi ko'rsa o'z vatanini ham xuddi shunday sevib ardoqlashi unga zarracha xiyonat qilmasligi shart chunki ona bolasiga oq sut bergani kabi vatan ham o'z farzandlariga zilol suvidan va sarxil mevalardan tortiq qiladi hamda ota kabi o'z dilbandlarini turli yomonliklardan muhofazalaydi deyishgan shu uchun ham tarixga nazar soladigan bo'lsak tug'ilib o'sgan vatani va xalqiga nisbatan xiyonat qilganlar hech qachon kun ko'rmaganlar manbalarda keltirilishicha xoin kimsalardan biri napoleonga o'z vatani harbiylarining jangovar holati haqidagi o'ta muhim xabarni yetkazdi napoleon uni katta xursandchilik ila qarshi oldi sababi bu sir keyinchalik uni urushda g'olib bo'lishida asqotar edi shunday bo'ldi ham g'alabadan so'ng imperator xoin kimsaga darg'azab holatda yuzlandi hatto otidan ham tushmay bir hamyonni chiqarib xoin tomon otdi haligi kimsa napolonga yuzlanib maqsadim mol emas unga hojatim ham yo'q asl muddaom siz bilan qo'l olib ko'rishish xolos dedi napoleon esa o'z vataniga xiyonat qiladigan xalqi va millatining zarari uchun dushmanlariga ko'mak beradigan kishiga faqat va faqat mol beriladi imperatorning qo'liga kelsak uni ishonchli oliyjanob kishilargina ushlaydi deb javob bergan ekan ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkaga qarab ey makka sen qanday ham go'zal shaharsan sen menga qanday suyuklisan agar qavmim meni sendan chiqarmaganida sendan o'zga yerni maskan tutmasdim dedilar hadisi sharifdan aziz tomoshabinlar mavzu borasidagi bu mulohazalarimizni bugungi kunimiz bilan jamiyatimizda mazkur holatni qay tarzda kuzatilayotgani bilan bog'lagan holatda davom ettiramiz darhaqiqat demak bugungi suhbatimiz vatan sog'inchi vatan muhabbati aslida inson agar zarurat bo'lmasa vatanidan tashqariga chiqmaydi lekin albatta dinimizda safar qilish odoblari bor chunki safar qilsalaringiz sog'ayasizlar ya'ni sihat topasizlar yoki mana shu safarda insonlar ibrat olishligi to'g'risida bir qancha oyatlar ham kelgan lekin shu bilan birgalikda albatta dinimizda bu safar insonni zaruriy nuqtai nazardan bo'ladi albatta vataniga oshiqishligi bor lekin nima bo'lganda ham albatta o'sha safari dini va dunyosiga manfaat beradigan safar bo'lishligi kerak keling bir hadisni eslaylik rasulimiz sollallohu alayhi vasallam haj ibodatini haj ibodatini ado qilib bo'lgan insonlar o'z ahllariga shoshilsinlar degan mazmundagi hadis shariflari demak bundan ko'rinadiki haqiqatdan ham mana bunga hajga borgan yurtdoshlarimiz guvohlar ibodatlarni ado qilib o'sha mino vodiysida arofot vodiysida muzdalifada keyin qolgan o'sha kundagi ibodatlarni qilib bo'lishlari bilanoq ularning hayollari o'y xayollari faqat uyga qaytishlik bo'lib qoladi qachon qaytamiz qachon birinchi reysimiz qachon bo'ladi degan so'zlarni eshitamiz albatta bu tabiiy chunki rasulimiz sollallohu alayhi vasallam ham haj ibodatlarini ado qilib bo'lishlari bilanoq makkani tark qilganliklari to'g'risida mana siyrat kitoblarda ma'lumotlar keladi demak bundan ko'rinadiki vatanga bo'lgan muhabbat shunchalik oliy endi bugungi kunda ba'zi bir insonlar o'z vatanini qo'yib yoki vatanini qadrlamasdan vatanini masalan o'sha e'tiborga olmasdan safarga chiqish ma'nosidagi holatlar ham kuzatiladi misol uchun ilm olishlikda hunar olishlikda yoki kasb kamolat qilishlikda aslidachi aslida mana biz tarixdan guvohmiz avval o'z ahlini o'z yashab turgan joydagi imkoniyatlardan foydalangandan keyingina keyin boshqa imkoniyatlardan foydalanganlik bu afzal hisoblanadi misol uchun o'sha qaysi bir ulug' zotni hayotini qaraydigan bo'lsak avval o'z yurtini ulamosini ilmini olgan keyin yaqin yurtlarga keyin uzoq yurtlarga safar qilganliklari ma'lum va mashhur va Bu, albatta bundan biz aytmoqchi emasmiz boshqa joyda kasb kamolat qilib bo'lmaydi lekin baribir o'sha yurt sog'inchi yoki safar odoblariga rioya qilishlik albatta talab qilinadi bugungi kunda ba'zi bir insonlarni shu yurtiga bo'lgan tushunchalari albatta bir birozgina beparvolik tarafi borligi ko'zga tashlanib qoladi albatta bunda o'ziga xos bo'lgan jihatlar bor ayniqsa yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash har bir insonni burchi chunki dinimizning qoidasi shu hazrat alini bir mashhur so'zlari bor ibrat uchun yodlab olishimiz kerak ibrat uchun keltirishimiz kerak u zotni shu vatanga bo'lgan yoki vatan tuyg'usi bo'yicha aytgan so'zlardan birida agar inson o'z vatanini albatta tinchligini o'ylamas ekan albatta unda yaxshilik topilmaydi nega chunki tinchlik bo'lmasa uni dunyosi ham bo'lishligi qiyinku albatta oxirati topilmay qoladi chunki dunyo orqali oxirat topiladi agar tinchlik bor ekan biz ibodatni halovat bilan bajaryapmiz bugun masalan ibodatlarni hatto fazlli taraflarini ya'ni tinch ekan masjidlarimizni to'ldirib gurkiratib masjidda jamoat bilan namoz o'qiyapmiz umra hajlarimizga boryapmiz nega yurt tinch xotirjam yoki bo'lmasan o'zimizni molimizni masalan ko'paytiryapmiz va ko'paytirayotgan molimizdan zakotlarimiz sadaqatlarimizni berib ollohni huzurida darajot topyapmiz hammasida albatta vatanning tinchligi vatanning omonligi vatanni yaxshiligi albatta bunga kor kelyapti shunday ekan biz bugun ayniqsa yoshlarimizga aytmoqchimizki vatanni sevish har birimizning qalbiy insoniy burchimiz va shu bilan birgalikda rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak sunnatlari davyurak bo'lish vatanni himoyasi vatanni misolan o'sha sarhadlarda turish to'g'risida kelgan hadislarni olib qarang bir kecha agar o'sha posbonlikda turgan insonni ko'zi qiyomatda yig'lamaydi degan rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni bashoratlarini eslang u nima qildi u o'sha yurtini fuqarosi uni ichida otasi bordir ona otasi farzandi qarindoshi yoki bir dindoshi o'shalar tinch bo'lsin deb xotirjam bo'lishlik uchun bir kecha bedor bo'lgan insonning ko'zi qiyomatda yig'lamasa bundan oliy ne'mat bo'lishi mumkinmi mü? hatto hazrat umar roziyallohu anhu o'sha xalifa bo'lib turgan paytlarida bir kuni xufton namozidan keyin odatlari bor edi atrofni aylanardilar bir joyga bunday shahardan sal tashqariga chiqsalar basradan kelayotgan bir karvon charchab qolib o'sha joyga kelib shunday o'sha uxlab qolishibdida shunda sheriklari bo'lgan abdulla ibn mas'ud roziyallohu anhuga qarab bugun ikkimizga bir xizmat bor bir sharaf bor sen bu tarafni men bu tarafni qarab turamiz to bu insonlar ertalab uyg'onguncha deb ertalab bo'lguncha ularning karvonlarini qo'riqlab turganliklari to'g'risida keladi mana hadislarda ya'ni xabarlar kelib turibdi bundan ko'zlangan maqsad nima bundan ko'zlangan maqsad inson o'sha o'zi şey yurtini yurt, obodligi tinchligiga hissa qo'shishlik va albatta buni qadr qimmatini yechishlik bugun har birimiz mana shu yurtni tinchligi va obodligiga qo'limizdan kelganicha ya'ni soddaroq qilib aytadigan bo'lsak keksalarimiz go'zal duolari bilan o'rta yoshli insonlar halol mehnati bilan yoshlarimiz esa ilm hunarni puxta o'rganishlik bilan hissa qo'shsak inshaalloh robbil alamin yurtimiz bundanda farovon va albatta obod bo'ladi muhtaram tomoshabinlar alloh taolodan barchamizga ushbu saboqlarning manfaatli bo'lishini tilab ko'rsatuvimiz an'anasiga ko'ra o'rganilgan hadisni yana bir bor takrorlab <laughs> o'tamiz anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam safardan qaytayotib <laughs> madina ko'chalarini ko'rgan <laughs> vaqtlarida tuyalarini tezlatar edilar ot xachir kabi ulovda bo'lsalar unga madinaga bo'lgan muhabbatlaridan uni niqtardilar hadisi sharifdan qadrli tomoshabinlar <laughs> bugun siz azizlar bilan birgalikda bugungi kunimizda o'ta muhim bo'lgan mavzulardan biri xususida suhbatlashdik tilagimiz alloh taolo barchalarimizni o'zigagina itoat qiluvchi atrofdagi insonlarga manfaati yetadigan yaxshilik qilishda musobaqalashuvchi ilmda peshqadam musaffo dinimiz mohiyatini teran anglaydigan haqiqiy mo'minlardan qilsin aziz muxlislar ziyo media markazining imom buxoriy saboqlari ruknidagi ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi buyuk muhaddis abu abdulloh muhammad ibn ismoil al buxoriy hazratlarining sahihi buxoriy asarida kelgan hadislarni shu tahlil o'rganishda davom etamiz degan yaxshi niyatda sizlar bilan xayrlashamiz bugungi saboqni kamina jaloliddin hamroqulov olib bordi qalblarga islom ma'rifatini singishi yo'lida qilayotgan sa'y harakatlarimizga alloh baraka bersin yana zangori ekran orqali diydor ko'rishguncha salomat bo'linglar vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh